Sharof Qassobga katta to'y bor. 9-noyabr kuni katta ulog'im og'ayinjonlar. Iloji bo'lsa o'sha kunga to'y qo'ymanglar. 9-noyabr kuni ommaga Sharof Qassobga 20 tuya 20 tana 40 ular 20 ta xullas ustiga bomba zotlari bor. Yig'il katta aytaman. To'ychi yigitlarning momosining nomidan bir momo tuguni bor. Ustiga 300 ming pulni katta qilib ko'rsatasan. Ol mashinani. Hayda polvon. Hayda polvon, mashinani ol. Ol mashinani zot aytdi. Ol mashinani. 30-40 metr ko'rsatasan. To'ychi yigitlarning momosining nomidan bir momo tugun. Ustiga 300 ming so'm puli bor. Hayda polvon. Hayda polvon. 30-40 metr ko'rsatmasang bilmayman. Cho'zasan taka surdovga. Cho'zasan, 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 cho'zasan. Halol. Ey polvon, tayla, halol. Nima torturdi? Nima qo'ysin, nima? Zo'g'i kayfiga qo'ysin, nima? Halol. 100 metr tortdi. Yangi takaga ayda, olib kirma, yangi takaga ayda. Katta aytaman, yangi takaga ayda. Yangi takaga ayda bostirib katta aytaman. Ha, qo'ling tushib qoladi. Saraydan Sanjar polvon, ot kimniki? Chunguraydan Odil doktorni shamoli bilan to'ychi yigitlar momosi nomida aytilgan bir momo tugun. Ustiga 300 ming pulga haqqalari otangga rahmat polvon. Qo'shib yuraverishdi. Mana-chi. Katta aytaman yig'il. Katta aytaman. Polvon yig'il. Bostir takani. Yana qaytaraman. To'ychi yigitlarning momosi Zibiniso momoni nomidan katta momo tugun. Ustiga 300 ming puli bor. Katta qilib ko'rsatasan. Ol mashinani. Hayda polvon. Yo'q, bular Ahad polvon deb pulni o'tinglar. Nima, Zuha? 30 metr ko'rsatasan, bo'lmasa bilmayman. Zuha. Hayda polvon. Chunguraydan Shamol laqabli otliga Zattomas sog'aydi. Yakka qilib ko'rsatasan. Bir momo tugun. 300 ming puling bor. Yakka 30 metr ko'rsatasan polvon. Taka surdovga. Taka surdovga. Taka surdovga. Taka surdovga. Taka surdovga. Taka tortishuvga. Taka tortishuvga. Uzasan. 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 Uzasan qarab turibman. Uzasan. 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 Mana zuhursi. Yangi takaga ayda katta aytaman. Ha? Hayda yangi takaga polvon jo'nda. Zot zo'rmi? Ot otingni Suvchardan. Suvchardan Ma'ruf polvon. Ot kimniki? Suvchardan ustidan akani 26 oti bilan bir momo tugun 300 ming pulga haqqal olardi otangga rahmat polvon. Yangi takaga katta aytaman. Qayerga? Mana chiki. O. Otash qo'lingizni ochib keting. Nima bugun sizda omadsiz kelmayapti, tushunmadim men. Ya, asl bilan mahkam bo'laydi. Mahkammi? Zo'rni pastini qo'lni ochinglar. Hayda. Kimniki ekan-da? Ya. Yig'il polvon. Yig'il polvon. Ommavonni Ikrom polvonni nomidan bir o'kizi bor. To'rt yigitlarning nomidan 500 ming puli bor mikrofonga olib kelasan. Hayda polvon, ol mashinani. Hayda mikrofonga olib kelmasang bilmayman, bu chakana so'rpancha aytib qo'yay. Ustoz taylasang bilmayman. Ommavonni Ikrom polvonni nomidan bir o'kiz. To'ychi yigitlarning nomidan 500 ming mikrofonga olib kelasan. Mikrofonga olib kelasan. Mikrofonga olib kelasan. Mikrofonga hayda. Hayda polvon. Hayda polvon. Hayda mikrofonga hayda. Mikrofonga hayda polvon. Hayda. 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 Halo. Arqa sovrin. Ya otangga rahmat polvon. Ana shunday ko'rsatki. Ming ko'chardan Murod polvon. Ot. Ommavonni Xolmurod akani Medvedi bilan Ommavonni Ikrom polvon nomidan aytilgan bir o'kiz. To'ychi yigitlar nomidan aytilgan 500 ming. Sherali aka tabrik. Ay Sherali aka ham xursand. Mana cheki. Sherali aka. Tabrik aka. Ya halolinga bo'lsin Sherali aka. Tabrik aka. Ommavondan tayinlangan ho'kizni baribir amalladinglar, amalinglar ya halolinga. Mahkam bu. Katta aytaman yig'il. Xitoydan Fazil Qassob qo'lingizni ochib keting. Ha, jonima. Yo'g'ingni oshiradi. Men chaqirmayman hech kim. Aka baqonroq bo'lib ketdi. Nafasbey aytayinmi? Nafasbey. Yo'q, ketdi. Kim Xitoydaydi? Nafasbey aytaymi? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Katta aytaman nafas. Polvonjonlar yig'ilib. Yig'il polvonjon. Ha, sen. Polvonjon yig'il, katta aytaman. Ayladi. Aytaymi Rustam aka nafas nima bo'ldi? Katta aytaymi? Boshla. To'yda orqa qismi bahosi 7 million. Mikrofonga olib kelasan. To'yxonadan to'yda orqa qismi bahosi 7 million. Mikrofonga olib kelasan. Surilmaylar. Mikrofonga olib kelasan. To'yda orqa qismi bahosi 7 million. Olib kel mikrofonga. Hayda polvon. Hayda polvon. Mikrofon taka joyiga. Taka joyiga. Hayda polvon. Hayda polvon. To'yxonadan to'yda orqa qismi bahosi 7 million. Mikrofonga olib kelasan. Hayda polvonjon. Hayda. Zo'r ekan, anaqa bir kattalar. Mahkamlaysan polvonjonlar. Ya, men bir marta o'tirib ketgan, nega tushmayman deb qasam ichganman o'zimga o'zi. Qo'rqdim. Hasan bu qanday bo'lyapti? Yo'q, qolmadi. Hayda polvon. Hozirgi zot to'yxonada to'yda orqa qismi. Hayda mikrofonga. Mikrofonga haydaysan. Hayda mikrofonga. Haydaysan. Hayda. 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 Uzib taylaysan. Uzib taylaysan. Uzib taylaysan. Uzib taylaysan. Arkası urur. Arkası urur. Polonjon, kim o'zingni tanishtirib senga? Mana bu polonjon qo'ymoqchi. Polon qo'ymoqchi Jasur. Aka, chetkiram odam aka. Kuydirmayman aka sizni. Polonga de Jasur. 100 ming. 200 ming. O'sha aylantirib keldingiz aka, kuydirmayman. Polvon o'zingni tanishtir. Nima deysiz aka? Aka, yopishgandan keyin aytdim-ku, uzib taylaysan deyapman. Uzib tayladim aka, nima qilay? Aka, o'zicha buyursin. Mikrofonni olib kelasiz aka. O'sha palasiz. Aytmagan bo'lsam ayting. Jasur, polvonni orzu qilma, polvon chiqib keling. Polvon. Polvonni norza qilma. Norza qilma, de yana. Norza qilmanglar polvon, o'sha odam ko'tarib kelinglar, lekin chetkiram odam aka, to'g'ri tushuninglar. Hozirgi zotda. Hozirgi zotda Saraydan Sanjar polvon. Xitoydan Hasan Buxoriy. Halol chiqdi. Polvonga bitta Hasan bo'lsa, halolligini bo'lsin polvon. Hayda katta aytaman. Hayda katta aytaman. Hayda katta aytaman. Polvonjonlar hayda katta aytaman. Hayda katta aytaman polvonjonlar. Shammidan Botir polvon. Botir Cho'ponni burguti bilan bir uloq qaqqalalardi otangga rahmat polvon. Ularni beringlar. Cheki yo'q. Botir polvon chekni oling. Ko'targan hech kim norozi bo'lmagan. Chekkiram xudo deb chiqqan aka. Hammani to'g'ri tushunaylik. Gap to'yda egasini olib qo'ymagan halol taylayman. Chekkiram xudo deb chiqqan. Men to'yni taylashdan oldin to'y egalariga aytganman, Javlonga ham hammasiga. Topshirdingmi, halol taylayman deganman og'aylar. Men yonbosgam yo'q, polvonjonlar. Hayda katta aytaman. Mana to'ylar qismi. Katta aytaman ayta. Qara, uloq ketdi. Uloq qara. Bular o'shaga qo'y. Bular o'shaga qo'y mashina. Obama chekka nima qilasan savolga borib? Otgan tushuninglar og'aylar. Haydar qilib. Orqa chuqur bo'lsa nima qilasan chavandozlar deydi. Tushir o'ttaga. Aytayinmi? Nafas qonisan. Aytaymi? To'ychi yigitlarning mo'masini nomidan 300 ming pul yakka qilib ko'rsatasan. Hayda polvon. Hayda polvon. To'ychi yigitlarning nomida, mo'masini nomidan 300 ming pul bor. Yakka qilib ko'rsatasan. Yakka qilasan. Ol ustiga bir mo'ma tuguni ham bor. Hayda. Yakka qilib ko'rsatasan. 300 ming. Bir mo'ma tugun. Yakka qilib ko'rsatasan. Hayda polvon. Hayda polvon. Xitoydan Fazil polvon qo'lingizni ochib keting. Fazil qassob qo'lingizni ochib keting. Fazil qassob. Yakka qilib ko'rsatasan. 300 ming. Bir mo'ma tuguni bor. Yakka 30 metr ko'rsatasan. Qo'y, qo'y, qo'y. Qo'y jonim, halol. Yig'lat akani. Kel polvon o'zing tanishtir. Piyoda nafas takala yaxshimi aytilgan yo'qmi? Polvon keling o'zi tanishtiring. Keling polvon. Polvon tanishtiring o'zizni. Mo'minoboddan Jahon polvon. Ot kimniki? Chaqardan Sami buvani 66 bilan hozirgi aytilgan to'ychi yigitlarning mo'mosini nomidan 300 ming. Bir mo'matunga haqq halol oldi. Otasiga rahmat polvonni. Bostir takan aytayinmi? Mana cheki. Aytayinmi? Shahzod ayt. Bostir katta aytaman. Bostir katta aytaman. Mikrofonga olib kelasan 94 Shahzodning nomidan. Jasur 94 Jasurning jo'rasi Shahzodning nomidan mikrofonga olib kelasan. Ol 200 ming. Ol 300 ming. Ol 400 ming. Ol 500 ming. Mikrofonga olib kelasan. Hayda. Hayda polvon mikrofonga olib kelasan. Hayda polvon. Almatidan Xolvay tog'a keling, qo'lingizni ochib keling. Xolvay tog'a, qo'lingizni ochib keting keling. Mikrofonga olib kelasan. Hayda polvon. Hayda polvon. Hayda. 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 Hayda jonim. Hayda. Hayda. Halol. Halolinga bo'lsin polvon. Ana bunday olib kel. Chiroyli ko'rsatmani. Haloli bo'lsin. Kel polvon. Blogerga xalaqit qilsa. Orqasi sovrin og'aylar. Ommag'ondan Furqat polvon. Ot kimniki? O'zini kuvachasi. Qurbon buvoni. Kuvolchasi bilan Shahzodning nomidan aytilgan 500 ming pulni haqqalalarda otasiga rahmat polvon, Behzodjon polvon. Polvonjonlar, takani yig'ib opas. Yig'ib takani. Og'aynijonlar, ayrim mehmonlar talab etmoqda. Plus yana taka olish zotimiz ko'p. Taka yirtilibdi akajonlar. Qo'lga aytamiz. 4-5 qo'l qo'lga chopamiz og'aynilar. Takan ol takan. 4-5 qo'l qo'lga. Polvonjonlar pini yechayini, yig'ishtir pini. Yig'ishtir polvon pini. Abbas. Qara, seni qara. Yig'ishtir. Ipini yig'ishtir polvon. Ko'rsam bilmayman, halol qilsang ham keyin xafa bo'lib yurmaylik og'aynijonlar. Bir-birimizni to'g'ri tushunaylik. Polvonjonlar, ip chilvirini yig'ishtirib ol. Ichaylari tushib bo'ldi uloqda. Polvonjonlar yig'il katta aytaman. Ipini yig'ishtir deyman, Rustam aka, Abbos. Ichaylari yig'il bo'ldi, tushib bo'ldi, yengil bo'lib qoldi. Yengil bo'lib qoldi. Qo'lga chopamiz og'aynijonlar, qo'lga, polvonjonlar, qo'lga. Ipini yig'ishtirib ol. Ipini yig'ishtirib og'aynijonlar. Yig'ishtirdinglarmi bitta? Aytayinmi zotni polvonlar? Nafas! Rustam aka! Ipini yig'ishtirib ol. Ular yana kelishadi. Ipini yig'ishtirib ol polvonlar. Shavkat aka oladi. Shavkat aka, uloqda 100 ming bering, zikr bilan. Pulga chopamiz polvonjonlar, Rustam aka aytaymi? Hali 100 ming qo'ya berasizmi nima? Hozir 100 ming ham beradi. Aytayinmi nafas? Nimaga? Ol hayda. To'yxonadan bir cho'pon, bir posilka, bir adyol, 300 ming pulga yakka qilib ko'rsatasan. 100 mingni bersin. Hayda polvon. Yakka qilib ko'rsatasan. Qaytarib beringlar. Jonon bersinlar. Qo'lga aytib qo'y, ipin bo'lsa bilmayman. Yakka qilib ko'rsatasan. Hayda polvon. Jonon bizga bersin-da. Hayda polvon. Jasur. O'lag'i jonon. Yakka qilib ko'rsatasan, pin ilishib talapi bo'lsa bilmayman aytib qo'y. Rustam aka menga ko'rinmayapti, chang bo'lyapti. Qarang aka. Ol hayda. Tog'ayev Zuhriddinning nomidan ustiga 100 ming bo'ldi. 400 ming bo'ldi mana. Hayda polvon. Hayda faqat qo'lga aytib qo'yganim yaxshi. Hayda polvon. Ko'rsatasan 30 metr 40 metr. Iping bo'lsa bilmayman. Ol hayda. Toshmurod Umarbek aka nomidan ustiga yana 100 ming bo'ldi. Zo'r bo'ldi, davay. 500 ming. Bir chopon bir posilkasi va yakka qilib ko'rsatasan. Qo'lga cho'zasan. Takachega. Hayda polvon. Hayda polvon. Pastga odam. Hayda polvon. Rustam aka qarang aka, changga ko'rmayapman. Sen 100 ming narxi bilan ustimdan tashlading. Hayda polvon 500 ming. Bir chopon bir posilka bo'ldi. Hayda polvon. 200 mingga chiqsa chiqibsan nafas bilan. Haq berasan bugun. 500 mingga haq bermasang qo'ymayman. Hayda polvon yakka qilib ko'rsatasan. Ipini yig'ishtirib tayyorlar ekan. Qayoqda? Fayozda. To'y bilan o'g'irloq. Jahongir Jahongir polvon. 92 kilo haq berasan. Qo'lingizni ochib keting, keling. 92 kilo haq bersinlar. Keling. Ko'rsatasan. Aka, qo'ylar. Takasurtovga. Takasurtovga. Nurbek Takasurtov tortishuvga taka. Taka tortishuvga. Taka tortishuvga. Halol polvonlik takani yig'ib. Taka yig'ilgan bergan to'g'ri. Yangi takaga hayda polvonjon, hayda yangi takaga. Kech bo'ladi. Olib kelasan o'shani moshinga qaytarib 300 ming puling bor. Olib kel moshinga takani. Olib kel moshinga 300 ming puli bor takani hayda. Olib kel polvonjon. Mikrofonga olib kel 300 ming puli bor, hayda polvon. Olib kel. Halayda olib kelib taylaysan 300 ming puling. O'sha takani mashinga olib kel 300 ming puling bor. O'sha takani olib kelasan mashinga. Olib kel o'sha takani mashinga. Polvonjon keling, zotingizni oling. Ya ovoziga gaplashishga vaziyat bo'lsa, jimjit turib bo'lsa gaplashaman-da. Hozirgi zotni mana shu pulda gaplasha olaman. To'yxonada aytilgan gaplasha olmayman. Bir chopon, bir posilka 300 ming so'm. Tog'ayev Zuhriddinning nomidan aytilgan 100 ming. Nurbek aka nomidan aytilgan 100 ming olib 500 ming pul. Tanishtiring polvon o'zizni. Kitob Gulshandan. Safar polvon och kimniki? Kitob Qushoshidan Bahrom raisni jangchisi bilan haqqan olardi otangi rahmat polvon. Azizga Olib o'sha zot olib takan moshinga olib 300 ming puling bor. Nurbek moshinni ustiga Olib kel moshinga 300 ming puling bor. Olib kel. Olib kel polvon. Nima qilaman? Olib kel moshinga 300 ming so'm puling bor, hayda. Bir marta aytamiz, bir marta shu bilan esdan chiqib ketadi. Hayda moshinga polvonjon. Hayda. Moshinga hayda polvonjon. Vazn qopib o'tni bilib kelib pulni oshib ketay. Nafas. Egasi o'zi ko'rganmi? Moshinni o'tga olib kiringlar, moshinni. Changib ketadi mana bu borib, jana qo'yib. Ey, Chingiz polvonniki ham halol. Oxiri zotingizni olib ketasiz polvon. Sizga ham rahmat. Olib kel moshinga. Olib kel moshinga. Olib kel moshinga. Olib kel moshinga. Halol. Yig'ib takani. Halol polvon. Sachkanadan to'g'ri puli ot kimniki? Shiramondan Shahzod Boni Serro laqabli oti bilan 300 ming pulga qo'lga haq olardi otasi yaralmas polvonga. Bostir o'shaga nafas. Katta aytaman bostir. Ishtonman, esimga chiqib ketdim, yo'l shunga fikrim chalg'iyapti. Qaytan aka, Fozil. Nima chiqaradi? Bilaman, ot. Shiramondan kim? Taka yirganmi aytaman. Taka yirganmi? Taka yirganmi? Taka yirganmi qara? Nafas qara. Og'anjonlar o'zing charchatma, nima qilasan? Sovrinki zot aytganim yo'q-ku. Olib oyog'im tagiga olib kel zotiymi, olib kel. Yig'o. Polvon qo'lini o'chir. Keling polvon. Yangi takaga hayda, tayla o'shaga nafas. Yangi takaga hayda. Nafas o'shaga tayla. Tayla o'shaga. Ot kimniki? Javohirni to'pponchasi. Shiramonni. Ya bu aka. Javohirni to'pponchasi bilan. Bu aka. Nondikdan Nurjahon polvon. 500 ming pulga haqqalalardi otasi yaralmas polvon. Yana sharbat. Hayda yangi takaga katta aytaman. Nima qiladi? Nima beryaptinglar ikkovini ham? Va taka nima beryapting? Nafas. Ol hayda yakka qilasan to'yxonadan bir uloq. 300 ming puling bor, yakkalaysan. Hayda polvon. Yangi takaga hayda, eskisini yig'ishtirib ol. Nafas eskisini yig'ishtirib ol. Yakka qilasan to'yxonadan bir uloq 300 ming. Ko'rsatasan. Takani yig'ishtirib ol nafas eskisini. O'zi aql qo'ling baqqa, aql qara bu. Yo'q, yo'q, baqa Hayda polvon. Blogerga tegmaydi. 9 oyga ketdi qo'ra. Hayda polvon. Epini yig'ishtirib taylaylik, epini ko'rsam bilmayman, Rustam aka qarang. Epi bo'lsa bilmayman, halol olib chiqsangiz. Taka ko'tarildi. Taka ko'tarildi. Ipka. Taka ko'tarildi. Ipka. Hayda polvon. Hayda polvon. Hayda. Hayda cho'zasan. Uloqni olib qolinglar, uloqni. Takani yig'va. Yig'va takani nafas. Bu taka yig'va. Halolmi? Sud sharti. Ma'ruf polvon ot kimniki? Qayerda? Sharsabizdan. Mo'min qassobni jondori bilan Sayatdan Suvchardan Ma'ruf polvon. 1 million 300 mingga haqqalalardi otangga rahmat polvon. Bitta qassob bo'lsa, bechikil, mana chekil. Yig'ib akani baqqo. Ol. Boshini aytib to'lat akani. Qo'sh sarka. Bir posilka. 400 ming puli bor. Yakka qilib yuradigan olib borasan. Yakka qilib olib borasan piri taqvo. Dunyo bevaydiga olib borasan. To'yxonada qo'sh sarka. 400 ming so'm puli bor. Hayda polvon. Piri taqvo. Dunyo turgan bevaydiga olib borasan. Rustam aka bayroqni bevaydiga olib boring. Hayda polvon. Yakka qilib olib borasan. Yakka qilib olib borasan to'yxonadan qo'y sarka. 400 ming puli bor. Bivaytiga bayroqqa borasan, bo'lmasa bilmayman, niholga haydama. O'zingni ham otga ham mehnatini kuydirma, polvonchani iltimosdan. Yakka qilib bayroqqa borasan. Yakka qilib bayroqqa borasan. Niholga haydama polvonjon. Yakka qilib bayroqqa borasan. Yakka qilib bayroqqa hayda, bayroqqa hayda polvon. Hayda, hayda, hayda polvon. Hayda, hayda. Cho'zasan, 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 cho'zasan. Halol tayla. O'sha ketopti-ku hali. Halol. O'sha qarab chiqdi kim bo'lsa. Yangi takaga haydaysan. Katta aytaman orqasi sovrinini. Yilvat aka nafas. Olib kelinglar, baqib olib kelinglar. Orqasi sovrin oladilar. Salam shaqqa turasan yoqqa. Mana polvon kel. Gulshandan Safar polvon, ot kimniki? Hisob Qushboshidan Bahrom raisni qarori bilan haqqa halol ayirdi. Otangga rahmat polvon. Bezotdi. 400 ming so'm bir sarka. Xitoydan Jasur polvon. Nizom Chetkirdi o'g'li. To'pponcha laqabli oti bilan bir podarkaga haq qila olamiz. Halolingizga bo'lsin polvon. Yig'il katta aytaman. Yig'il. Yig'il katta aytaman. 683 emas, yo'lni olayotgansizlar og'ayinjonlar. Iltimos qilyapti. Yig'il katta aytaman. Yig'il. Yig'il katta aytaman. Yig'il katta aytaman. Yig'il. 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 Aytayinmi? Nafas. To'ychi yigitlarning tog'asi Ixtiyor aka G'ulomovning nomidan ol 100 ming, ol 200 ming, ol 300 ming, ol 400 ming, ol 500 ming yakka qilasan. Hayda polvon. Hayda polvon. Ol mashinni. Ol mashinni. Mashinni ol. Yakka qilib ko'rsatasan. Ixtiyor G'ulomovning nomidan 500 ming so'm puli bor. Yakka qilib ko'rsatasan. Yakka. Yakka qilib ko'rsatasan. Hayda, cho'zasan, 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 hayda, cho'zasan, cho'zasan. Halol! Halol polvonniki. Domilla. Kitob o'rtachidan Humoyun polvon. Ot Bitta yuzali. Xitoydan Fazil tog'ani muzqaymog'i bilan Ixtiyor aka xulosa aytilgan 500 ming bir uloq haqqalalarda otasi rahmat. Nasib polvon, davron o'tkazib bitta o'ynab berasan. O'ynab berasanmi? Nasib polvon. Chekini oy. Voy, chekini. Nasib polvon. Ey Nasib! Ey Nasib, maqtanki. Tez kel aka. Yo sanki. Halolingga bo'lsin polvon. Ey! Uloqdi, uloqdi, Nasib. Ey, qo'limni zamir Cho'pimdi. Nafas aytaymi? O'shaga turib, o'shaga tur. Tur shunga. Yo'q, nohisoblik qilmanglar, beringlar 10 ming. Ey, bu hozir Biz ham minusga ketib qolamiz. Olib kel mashinga, mikrofonni olib kelasan, 300 ming pulim bor. Olib kel mashinga. Mikrofonni olib kelasan, 300 ming so'm puli bor. Boburda aytinglar bir qo'ldan. Traktor bu narsa bunday ekan. Kimdan qo'shish? Shu zotni ustiga 92 Zuhriddin Odosh nomidan 200 ming qo'shildi mana. Javlonni Sumdosh 500 ming olib kelasan. Mikrofonga olib kelmasang bilmayman. Olib kel mikrofonga. Mikrofonga olib kel. 500 ming so'm pulim bor, mikrofonga olib kelmasang bilmayman. Hayda mikrofonga. Mikrofonga hayda. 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 Halol! Yig'va takani. Takani yig'va olganlar zot tugadi. Takani yig'va. Nasib! Nasibniki nasib. Boshqami? Ha, bu sen. Yig'va takani. Boshqa aytmayman. O'zi tugma olmoqchi deb o'zi Polvon qaydasiz? Langarda. Sottugarim. Akmal polvon, ot kimniki? Almatidan Boymurod buvani Nursamani bilan to'yxonadan aytilgan 300 ming, 92 Zuhriddindan aytilgan 200 ming pul diyor. Haq haloladi, halolingga bo'lsin polvon. Og'aynijonlar hammaga rahmat, polvonjonlar. Ko'pkari ishqibozlari hammalariga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kamchiliklar bo'lsa uzr. Mana bugun xizmatda bo'lgan Oybek video studiyasiga, Numonbek apparaturasiga, Rustam akaga, ikki bokon Rustam aka, Nafasbek, Jahongir, mana bu moshin bilan xizmat ko'rsatgan Chingizga alohida minnatdorchilik bildirib o'tamiz. O'zimizda xizmat ko'rsatgan Milliy gvardiya xodimlari, ichki ishlarga alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hammalarga kattaga rahmat aytamiz. To'y yigitlarni buvosi G'ulomovdan bitta chiroyli duoni olib to'yni tugatamiz odamlar. Rahmat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana to'yni boshlanishi yaxshi o'tdi, ko'plarimiz ham juda.